San o'zi u qizi kim bo'lasan? Nima Sevgilisi bo'laman men. Ko'p gapirma. Nimaga резкий qo'l ko'tarasan, ha? Bada o'qiganman, nima qilishim kerak? Yana qayerdandir keldi, heyo beyo tars etib uryapti. Nima Bda o'qigan bo'lsa shunaqa urushqoq bolalar bo'ladimi? Bda o'qidi degani urib tashlash kerak degani emas u. Bizda B sinfdagilar shunaqa bor, gaplashib o'tirmaydi. Tars tars urib hal qilib qo'yamiz, bo'ldi. I, sinfdoshlar bilan choyxonam bordi, men ketdim. Ye, sizlar hali sinfdoshlar bilan yig'ilib ham turasizlarmi? Maktabda sinfdoshlar bilanmi? Больница dagi sinfdoshlar. Va bizani sinfdoshlar bor-u, yig'ilish yoda turursin. Shu har juma bitta stikerni zo'rg'a tashlab qo'yadi gruppaga. Bni bolalari uylanmaganmi yo xotinidan qo'rqmaydimi? Ha? Hayron qoladigan joyi, Bni bolalari shunaqa oqibat so'zi ham o'zi B sinfdan olingan. Yaxshi yigit, красавчик bola ekansiz. Telefoningizni bera olmaysizmi? Bu shunaqa chiroyli qizlar kerak bo'lsa boru put qo'shib beradigan joyda, mandan so'ra, telefonim bilan berib yuboraman. E, balki bu qizlik qiziq emasmikin, a? Tushuninglar, Bda o'qiganlar любой qizga nomerini berib ketavermaydi. A biz tanlab, tanlab, chirtib, chirtib beramiz nomer. Nesh bilan shu? Sinfdoshimni joyi gref bordi. Ye, sizlarni sinfda shunaqa bolalar ham bormi? Bizani B sinfdagilar bir-biriga yordam berib yuradi. Hammasi tadbirkor-u. Va uyga ham paket qolsam bo'larkan a? Yo, mani sinfdoshlarim ham chaqiradi, yo urushgani chaqiradi, yo nimagadir to'lab olish kerak bo'lsa chaqiradi. A B sinfda oqibat kuchli, a bir oyda 2-3 martalab choyxona qilamiz Bdagilar. Ko'chada 5 kishi turgan bo'lsa, so'rang, ular hammasi B bo'ladi. Bdagilar noto'g'ri gapiryapman. B sinfdagilar oqibatimizga ko'z tegmasin.